assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari yer nokining foydali xususiyatlari yer noki qon aylanishida yaxshi samara beradi peshob haydash xususiyati bor prostata beziga ijobiy ta'sir etadi oshqozon osti bezini qon bilan ta'minlashni me'yoriga keltiradi jigar kurishining oldini oladi ich qotishi pankreatit oshqozon osti bezi yallig'lanishida 12 barmoqli ichak yarasi kabi xastaliklarni davolashda qo'l keladi hayvonlarda o'tkazilgan tajribalarda aniqlashlaricha yer noki tarkibidagi insulin moddasi shishga qarshi yaxshi omil hisoblanar ekan olimlarning fikricha yaponiyada o'lim kamligi hamda ichak saratoni ya'ni rak xastaligining kamligiga tapinamburning doimiy ravishda iste'mol qilib turilishi sabab ekan yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing